Hozir biz aytdik, ya'ni umumiy ma'noda to'ygacha gaplashma yoki yaxshi ko'rib qolma. Agar sen yosh bo'lsang yoki yaxshi ko'rib qolsang, zudlik bilan soch jo'natib, halol yo'lga harakat qil. Va bugun yoshlar aytishi mumkin, men tanimagan, bilmagan odamni qanaqa qilib olaman? Ya'ni umumiy yana bir gap bor, bir-birimizni sinab ko'ryapmiz hozir. Ya'ni bu narsalar normal o'rinda aytilyapti. Mana mavzu. Yoshlardan kelgan savollar turkumidan. Ha. Yani nikohdan oldin yigit bilan qiz bir-birini sinab ko'rish uchun yurishi mumkinmi? Deb savol qilsak bo'lar ekan mana. Shunaqa. Bismillah. Bizga ham shunaqa savollar bo'ladi. Yoshlar murojaat qiladi. Qanday qilishim kerak? Uylanishim kerak. Qizni qanday topaman? Gaplashish mumkinmas, mumkinmas, ko'rish mumkinmas, boshqa mumkinmas. Nima qilish kerak deydi. Shuning uchun man uylanish arafasidagi yoshlarga tavsiya qilamanki, katta auditor orqali surishtirish. Ya'ni o'sha qizni mahallasidan, o'qish joyidan, ish joyidan boshqa boshqa qarindosh hamma maksimal darajada keng surishtirib, u haqida ishonchli odamlardan ma'lumot olish kerak. Mayli, agar kimdir internetdan kimnidir topgan bo'lsa, lekin uni albatta hayotda surishtirish kerak. Eng yaxshi yo'li, man o'ylashimcha, faqatgina surishtirish. O'sha keyin oldinga surishtiradi. Buni qo'shni mahalla, qarindosh, institut, ish joyi, boshqa qancha imkon bo'lsa, hamma joyini surishtirib, keyin ko'ngli taskin topib, ha, men hayotimni shu bilan bog'lashga tayyorman deb o'ylaganda, undan keyin sovchi yuborib, mahramlar ishtirokida uchrashuv bo'ladi. Uchrashuvga chiqqanda so'rash kerak bo'lgan narsalar bor. O'shalarni so'rab, undan bilib olish mumkin qanaqaligini. O'sha uchrashuvda ham qiziqadi, yoshlar nimani so'raymiz deb, shuning uchun bir narsalarni aytdim. Kampusdagi o'qishlarimizda birinchi o'rinda masalan uchrashuvga borgandan keyin hozirgi kunda qaysi kitobdan o'qiyotganini surishtirib, ya'ni o'sha qiz yoki yigit qaysi kitobni o'qishidan uni dunyoqarashini bilish mumkin yoki faqatgina hozirgi kundagi kitobdan xulosa qilib bo'lmaydi. Bungacha qancha qaysi kitobdan o'qigansiz, falon kitobdan o'qiganman, demak sizga badiiy kitoblar yoqadimi yoki sizga diniy kitoblar yoqadimi deb o'sha orqali kirib kelib uni o'sha dunyoqarashini aniqlab olishimiz mumkin. Birovga umuman diniy kitob yoqmaydi, birovga umuman badiiy kitob yoqmaydi. Masalan, bor shunaqa, faqat diniy kitob o'qish kerak, badiiy kitob foyda yo'q deydigan dunyoqarashi tor bo'lgan shaxslar bor. O'shani misol uchun savoldan aniqlab olish mumkin. Yoki Qur'onga bo'lgan munosabatini so'raydi. Qachon Qur'on o'qigansiz, qancha o'qiysiz kuniga yoki oyiga, qancha xatm qilgansiz, qancha vaqtda xatm qilgansiz yoki umringizda necha marta xatm qilgansiz degan ma'nodagi Qur'on bilan uni bog'liqligini aniqlab olishimiz mumkin. Bu uchrashuv albatta mahramlar ishtirokida bo'lyapti. Keyin u qiz balki Qur'on o'qimas, balki bir yil oldin o'qigandir. Agar Qur'ondan uzoq bo'ladigan bo'lsa, demak kelajak hayot ancha og'ir kechadi bilan. Men doim eng yaxshisini tavsiya qilaman. Shu kanalga yozganimizda ham eng yaxshisini tavsiya qilaman. Mana shunday, mana shunday sifatli qizlar bo'lsin, mana shunday yigitlar bo'lsin desam, boshqalarchi? Namoz o'qimaydiganlar kim qaraydi? Hijob yo'q kim qaraydi? Qur'on o'qimaydigan kim qaraydi? Hop, uni ham egasi chiqadi. Masalan, uylanamisiz? Uni ham egasi chiqadi. Men unga eng yaxshisini tavsiya qilyapman. Sababi, erta u uylangandan keyin bolalarni tarbiya qiladigan odam ayollar. Asosan biz erkaklar ko'chada bo'lamiz, ishda bo'lamiz. Eng tarbiyaga mas'ul bo'lgan ko'proq vazifa bajaradigan kishilar ayollar. Agar ayol nima bo'lsa, o'zi dindan uzoq, axloqi yaxshi emas yoki deylik hali namoz ham o'qimagan, satrlanmagan, boshqa-boshqa holatda bo'lsa, er ishdan keladi, qolgan 2 soat, 3 soat vaqtini xotin tarbiyalashga ketkazadi. To xotin odam qolamaguncha bolasi 3-4 ga kirib qoladi yoki undan oshib ketadi. Mana shunaqa qiyinchiliklar bor. Shuning uchun uylanishdan oldin mana shu narsalarni yaxshi bilib olishimiz kerak bo'ladi. Keyin albatta uni aqidasi, e'tiqodini bilish kerak. Afsuski, ba'zi yoshlar aqida nima, e'tiqod nima desa javob bera olmaydigan holatda. Endi u 20 yoshga kirgan, turmushga chiqyapti yoki uylanyapti, lekin hali e'tiqod nima, aqida nimani bilmasa qiyin masala. Shu kabi savol-javoblar bilan qizni yaqindan bilishga harakat qilish kerak. Menimcha ko'pchilik o'tolmaydi bu narsadan o'zi. Keyin boshqa variant ko'r. Endi savollar ro'yxatini aytdingiz, shu savollarga tayyorlanish boshlaydi endi. Javoblarni aytsangiz, o'shani yodlab chiqadi. Xuddi shunday bo'ldi. Kanalga yozdik, o'sha masalan tavhid nima deb so'rashingiz mumkin. Bunaqa bunaqa desak, tasgaz aka tavhid nima? Shunaqa javobni bilib olishga harakat qilyapti. Mayli, o'qisinlar, o'rgansinlar, izlansinlar. Bu o'sha xulosa, oldin yaxshilab surishtiramiz, keyin uchrashuvda o'zimiz eng muhim savollar bilan uni
aniqla qanaqaning aniqlashga harakat qilsak bo'ladi.